Sadoqat bog'ida ungan chechaklar, yulduzlar yuzidan tomgan ertaklar, buloqlar ko'zida kulgan tilaklar, jannat farishtasi emasmi ayol? Bog'larga bahorni yetaklab kelgan, farzandi qoshida oy bo'lib tulgan, ilk aytgan qo'shig'i allalar bo'lgan, jonimiz rishtasi emasmi ayol? Laylining labidan tomgan vafoda, kumushning ko'zida suzgan hayoda, mohim mohlar oyim chekkan jafoda, muhabbat shevasi emasmi ayol? Ko'zin qarosida mehri belanchak, lutfin ardog'ida sehri bor beshak, qay mardning ohusi turgan kelinchak, oshiqning ginasi emasmi ayol? Tishlagan juft nonda ko'z yoshlari qon. And here in Uzbekistan, I met the greatest women ever in my life. And I really hope that they celebrate every day, not only on the Women's Day. Vafoning siynasi emasmi ayol? Ko'nglin olmaganim, ko'kda hilolim, ming bora kechirgan mening malolim, onam, nuri diydam, mehri zilolim, Tangrining tuhfasi emasmi ayol? Tiz cho'kib o'ziga tavallo qilay, momo havolarim, umringiz tilay, oyoqlaringizga boshimni qo'yay, Mahmudni farzandim demasmi ayol? Sen malikasan ertaklarda bo'lgan, sen afsonasan yuraklarda qolgan, sen muhabbatsan oshiqlar ko'nglini olgan, sen ayolsan, sen mag'rursan, bu haqiqat. Bu olamning bir gulisan, iforisan, fasllarning kelinchagi bahorisan. Sen qalam ahlining go'zal ash'orisan. Ne bo'lsa ham bizlar uchun sen muqaddas. Sen sevgilim, opa singlim, munisonam. Seni deyar qo'shiq kuylar butun olam.